يا صباح، انت ما بنقع يو ونقرد هل قرب طريق كينا كينا في الورش. السلام عليكم، من اسم مختنا اختخفت دنبيان داتو اوكو مركز دا بغانسي ريون علشي نولدان بالانس كيتا كورس دا تخصول يبمان. 2014 yil Urganch iqtisodiyot kasb hunar kollejining buxgalteriya hisobi audit yo'nalishini tugallaganman. Shu yilning o'zida Urganch tekstil ip ishlab chiqarish korxonasiga hisob kitob buxgalter lavozimiga ishga qabul qilinganman va hozirgi kunda ham shu yerda o'z faoliyatimni olib boryapman. Oldimga qo'ygan maqsadlarim doim katta bo'lgan: ko'proq bilim orttirish, yangiliklar bilan tanishish, tarixga nazar solish va shuning uchun men DAT o'quv markazini tanladim. Tahsil olish jarayoni va bu yilning muhiti menda o'zgacha taassurot qoldirdi, ayniqsa muhit. Bu yerga kelganda meni o'ziga tortgan birinchi narsa bu yerning o'zgacha dizaynga egaligi. Darslarimiz boshlangach esa yuksak darajada va yetuk mutaxassisdan ta'lim olayotganimizga guvoh bo'ldim. Kelajakda oldimga qo'ygan maqsadlarim katta, xudo xohlasa ulardan biri yetuk kadr bo'lib yetishish. Buxgalteriya sohasidan tashqari dizaynerlikka ham qiziqaman. Liboslar dizayni va interyer dizayn. Oldimga qo'ygan maqsadlarni amalga oshirishimda meni doim ota-onam ruhlantirib turadi. Men ulardan kuch olaman. Hayotda qo'rqadigan narsalarim yo'qotishlardan qo'rqaman va tushkunlikka tushib qolishdan. Ish jarayonida esa xatolar qilib qo'yishdan qo'rqaman. Kelajakda shu xatolarni qilmaslik uchun hozir o'qib izlanishdaman. Bilimlarimni yanada oshirib, kelajakda xatolar qilib qo'ymaslikka harakat qilaman. Tengdoshlarimga maslahatim, bilim olishning erta kecha bo'lmaydi, muhimi intilish. O'z oldingizga qo'ygan maqsadlaringiz yo'lida olg'a qadam bosing.